Do'stlar, hammaga xayrli kech. Bugun 12-fevral Sahra bola pizzasini Sergelidagi filialdamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, ko'z tegmasi odam. Klientlarimiz mana bu yerda master class bo'lyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi sizlarga Sahra bola pizzasini qisqacha Sergelidagi filial bilan mabodo kelmaganlar bo'lsa, tanishtirib o'taman. Bu yerda bizda открытый кухня, bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana klientlarimiz o'tirishadi. Endi bu yerda aslida oila uchun abi ya tanış bilish o'rtoqlar bilan bemalol o'tirsalar bo'ladi. To'g'rida mana detski planshetkamiz bor. Detski planshetkada xodimimiz bor. O'zlar chiroyli qara beradi farzandingizga mazza qilib o'ynaysizlar. Nima chiqadi? Mashina. Mashina chiqadimi? Ochdingizmi? Oching qani? Ichida bormi? Qani oching, nima bor ichida? Qachon oldingiz buni? Hozir. Keling, stol ustiga qo'ying. Qani oching-chi? Salim bundoq kirib olaman endi. Kim xomasan o'tirib olamiz. Oching. Oching, qani nimalar bor ichida? Ochib bo'libsiz uni. Ochib, vau! Vau, nima? Vau! Nimalar chiqib ketdi ichidan? Vay! Qachon oldingiz buni? Yoqdimi sizga? Endi qarang. Xuddi mana shu tilla tuxumchani bor-u, bundan bu yoqiga yana xarid qilsiz, ichida mana bunaqa kuponcha chiqadi, kichkina qog'ozcha. Shunaqa chiqsa, tashlab yormang, xo'pmi? Katta o'yinchoq beraman. Kelishdikmi? 5 tashang. Aa, mazza qilyapsizmi? Mazza deb qo'ying. Hachoningda. Hammaga shunaqa farzandni nasib qilsa, xullas do'stlar, mana detski planshetkamiz imkon qadar maksimal hamma sharoitni qilganmiz. Hop, bu yerda bemalol oilaviy kelib o'tirishingiz mumkin, tug'ilgan kunlarni nishonlashingiz mumkin. Bu yerda mana televizorda ko'rib, televizor ko'rib mazza qilib ovqatlansangiz bo'ladi. Bu divanda asosan oilaviy kelib o'tirasizlar, ko'pchilik bo'lib. Bu yerda mana oyna bilan ajratib qo'yganmiz. O'sha nima deydi, yoshlar, sevishganlar, do'stlar kelib bemalol o'tirishligi mumkin. Xo'p, kirishimiz bizda mana bunday. O, mana super qahramonlar. O, wow! Qale. Wow! Mana bu yerda foto zona, bu yerga kelib rasm chizsanglar bo'ladi bemalol. Xo'p, bu yog'i bizda xo'p, hojatxona, mujskoy, jenskiy. Bu esa men, hammaga xayrli kun. Sizlarga maksimal darajada hamma filiallarimizni tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Mana klientlarimiz tashrif buyurishyapti. Xo'p, manzilni bilsanglar kerak, manzilni bilmaganlarga yana bir marta tushuntirib qo'yaman do'stlar. Mana yaqindagina bo'lib o'tgan konsertimizni afishasi ham turibdi. Manzil mashina bozoridan o'tganinglarda Sergelida o'ng qo'lda keladi. Ha, mana kesmasdan shunday montajsiz joylashtiraman do'stlar, aytib bermaysizlar. Xo'p, manzil Sergeli mashina bozoridan o'tasizlar. O'ng qo'lda elegant to'yxonasi bor. O'shandan ozgina o'tganinglarda Sahra bola pizza katta qilib logotip yopishtirib qo'yganmiz. Safiyaning yonida bemalol kelib tanovul qilishingiz mumkin. Kechki payt soat 3 gacha ishlaymiz. Dostavka xizmatini pastda opisaniyada qoldiraman. 55 500 0033. Xo'p, nima o'tsa bo'lsa. Salom, qalaysiz? Pizzaga keldingizmi? Yoqadimi pizza? Sizgachi? Mana bugun bizda master class bo'lganligi uchun bolajonlar juda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Sababi kelishga kimning tug'ilgan kuni bo'lsa, bolajonlar yoki bayram bo'lsa, bemalol kelib Sahra bola pizzada nishonlashinglar mumkin. Biz mana bunaqa narsalar organizovat qilganmiz. Mana bolajonlar bemalol erta qahramonlari, kino qahramonlari bilan mazza qilib o'ynab rasmga tushishligi mumkin bo'ladi. Xullas do'stlar, Sahra bola pizzasini Sergelidagi filialda barchalarni har kuni kutamiz. Ertalab 10 dan kechki payt 3 gacha dostavkamiz ham kechki payt 3 gacha ishlaydi. Mana. Hammalarga xayrli kun, sog' salomat bo'linglar. Kommentariy yozinglar, obязательно kanalga obuna bo'linglar.